السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men o'tgan xutbada Vaqf Jadid yilining boshlanishini e'lon qilayotib, jamoatlar olgan o'rinlarni ham aytib o'tgan edim. Unda Britaniya jamoatining Vaqf Jadid chandasi bo'yicha birinchi o'rinni Islomobod jamoati oldi deb aytgan edim. Lekin keyinroq bu ma'lumot noto'g'ri ekanligi ma'lum bo'ldi. Aslida birinchi o'rinda Oldershire jamoati edi. Ikkinchi o'rinda esa Islomobod jamoati. Nima sababdan xatolikka yo'l qo'yilganini borasida men tafsilotlarga borishni istamayman. Lekin nima bo'lganda ham bu xatoni to'g'rilashni joiz deb bildim. Shu sababdan xutbani dastlab shundan boshladim. Mashaalloh, Oldershire jamoati juda katta qurbonliklar qilmoqda. Xususan, Oldershire lajnasining prezidenti ayollarining hayratlantiradigan darajada g'ayrioddiy qurbonliklar borasida yozib yubordi. Alloh taolo ularning farzandlariga va mol davlatlariga fayz baraka ato etsin. Men o'tgan xutbada ko'proq kambag'al va qashshoq mamlakatlardan yashovchi odamlar qilgan qurbonliklarini aytib bergan edim. Toki boy mamlakatlarda yashayotganlarda ham qurbonlik qilishga bo'lgan his-tuyg'ular uyg'onsin. Qurbonlikning ahamiyatini tushunishsin. Aslini olib qaralganda, Alloh taoloning fazl marhamati bilan bu mamlakatlarda ham Alloh taolo yo'lida devonalarcha qurbonlik qiladigan kishilar juda ko'pdir. Yuqorida men aytib o'tganimdek, Britaniya jamoati Vaqf Jadid chandasining to'lash bo'yicha birinchi o'rinda edi. Endi men Badr jangidagi qatnashgan sahobalar zikri bo'lgan bugungi xutbaning asl mavzusiga qaytaman. Oldingi xutba Hazrat Sa'd ibn Uboda borasida bo'layotgan edi va aytilish kerak bo'lgan ba'zi narsalar qolib ketgan edi. Bugun ham bu borada bayon etaman. Lekin men bu yerda o'tgan xutbada bayon qilingan bir voqeani to'g'rilashim lozim. Men bu xatoni sezib turib bildirmagan edim, ammo tadqiqotchi bo'limi bu xatoni bilib qolib, uni to'g'rilab menga yuborishgan edi. Shuning uchun mendagi tushunmovchilikni ham barham topdi. Mashaalloh, tadqiqot bo'limi ko'p mehnat qilib voqealarni to'plashadi. Ba'zida shoshqalonlik bois ba'zi sahobalarning bir-biriga o'xshash bo'lgan voqealarini qo'shib qo'yadi va ba'zida shunga o'xshash arabcha iboratlarning tarjimalarida to'g'ri so'z ishlatilmagani bois haqiqiy ma'no aniq bo'lmay qoladi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, ular o'zlari xatolarini to'g'rilab menga yuborib qo'yishdi. Hozir men shuni birinchi bo'lib bayon etaman. Undan keyin qolganiga o'taman. 27 dekabr kuni
zikr etilgan xutbada Saad ibn Ubada haqida aytib berganimda, Muhammad sallallohu alayhi vasallam Hazrat Saad va Makkadan hijrat qilib ketgan Tulayb ibn Umayr o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edi. Ibn Sahih nazdida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Saad ibn Ubada hamda Abu Zar G'affariy o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Lekin ba'zilar bu borasida ixtilof ham qilishgan. Voqidiy esa bu narsani inkor etgan. Chunki uning nazdida Muhammad sallallohu alayhi vasallam Badr jangidan oldin sahobalar o'rtasida birodarchilikni qoyim qilgan edi. O'sha payt Abu Zar G'affariy hali Madinaga kelmagan edi. Shu bilan birga bu Badr, Uhud, Xandaq va boshqa g'azotlarda ishtirok etmagan, balki u g'azotlardan so'ng Hazrat sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelgan edi. Nima bo'lganda ham, men aytib o'tganimdek, bu voqeadagi dalil edi. Ammo haqiqatdan bunday bo'lmagan ekan. Birodarchilikning qoyim qilish zikri aslida Hazrat Munzir ibn Amr ibn Hunaysga tegishli edi. Tadqiqotchilarning yozishicha, ular olgan kitobda Hazrat Munzir bilan birga Hazrat Saad ibn Ubadaning nomi ham mavjud edi. Shu sababdan tadqiqotchilardan tomonidan xatolikka yo'l qo'yilib, Hazrat Munzir ibn Amr haqidagi birodarchilik o'rnatilish voqeasi Hazrat Saad zikriga qo'shilgan. Bu o'tgan yilning boshida 25-yanvarda tafsilan bayon etilgan edi. Nima bo'lganda ham, bu faqat bir xatoni to'g'rilab qo'yish edi. Endi voqeaning davomini zikr eta boshlayman. Xandaq g'azoti bo'lgan vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalardan faqat Saad ibn Muaz bilan Saad ibn Ubadani chaqirib, ulardan G'atfon qabilasiga musulmonlar bilan urushmasdan qaytib ketishlari evaziga Madina xurmolarining 3dan 1 berishlari haqida maslahat so'radilar. Ikkala Saad ham: "Ya Rasululloh, agarda bu ishni qilishni Alloh taolo buyurgan bo'lsa, mayli qilavering. Aks holda biz ularga qilishdan boshqa narsani bermaymiz", deyishdi. Ya'ni biz o'z haqqimizni olamiz va ular qilgan munofiqlik hamda ahdlarga bevafolik qilganlari uchun jazosini olishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Menga hech qanday hukm berilmagan. Men sizlar oldingizga taqdim etgan mulohaza shaxsiy fikrim edi", dedilar. U ikkalasi: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bu odamlar jahiliyat paytida bizdan bu narsalarni kutmaganlar. Alloh taolo siz orqali bizga hidoyat bergandan so'ng nega shunday bo'lsin? Ya'ni oldin qanday usul qo'llayotgan bo'lsa, o'shunday usul qo'llanilsin", deb aytishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bular ikkalasining bunday javoblarini eshitib xursand bo'ldilar. Bu voqeaning tafsilotini Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Xandaq g'azoti voqealari zikrida shunday bayon etdilar. U kunlar musulmonlar uchun nihoyatda og'ir hamda xavotirli va qo'rqinchli kunlar edi. Muhosara uzoqqa cho'zilgan sayin musulmonlar kuch kurashish uchun zaiflashib ketayotganda, ularning qalblari iymon va ixlos bilan to'la bo'lishidan qat'iy nazar, ularning jismoniy kuch-quvvatlari tabiat qonuni sababli zaiflashib ketayotgan edi. Ya'ni muhosara uzoqqa cho'zilgan bois yaxshilab hordiq chiqarishmayotgan edi va to'yib ovqatlanishmas edi. Shu sababdan qattiq charchab qolishayotgan va qattiq zaiflashib ketayotgan edilar. Bu narsalarni jism uchun tabiat qonuni taqozosi edi. Shunda Hazrat sallallohu alayhi vasallam bu holatlarni ko'rgach, Ansoriy raislari Saad ibn Muaz va Saad ibn Ubadani chaqirib olib, ularga shunday sharoitlarda biz nima qilishimiz kerak? Musulmonlar qiynalmoqdalar, deb ulardan maslahat so'radilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana G'atfon qabilasiga Madinadan tushadigan daromaddan bir qismini berib,
jangning ortga surish ham mumkin dedilar. Saad ibn Uboda va Saad ibn Muaz ikkalasi ham bir ovozdan shunday dedilar: "Yo Rasululloh, agar bu narsa sizga Alloh taolo tomonidan vahiy qilingan bo'lsa, biz bo'yinsinamiz. Bu holatda siz hech ikkilanmay o'z fikringizga muvofiq ish tuting." U zot sallallohu alayhi vasallam: "Yo'q, bu hech qanday vahiy bo'lgani yo'q. Faqat men sizlarning chekayotgan aziyatlaringizni ko'rib maslahat so'ragan edim", deb aytdilar. Ikkala Saad roziyallohu anhuma shunday deb javob berishdi: "Unday bo'lsa, bizning maslahatimiz shuki, biz mushrik holatimizda biror dushmanga hech narsa bermaganmiz. Nega musulmon bo'lgan holda beramiz? Ya'ni ularning qonunlariga ko'ra hozir ham shunday ish tutaylik." U davom etib shunday dedi: "Xudoga qasamki, biz ularga qilich tig'idan boshqa hech narsa bermaymiz." Aslida Hazrat sallallohu alayhi vasallam ansoriylar sababli xavotirlayotgan edilar. Ya'ni ansoriylarda biror fitna va e'tirozlar paydo bo'lmasin yoki muhosara uzoq davom etgani uchun tashvish paydo bo'lmasin. Chunki Madinaning tub aholisi ansoriylar edi. Ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam maslahat so'rashlaridan maqsad ansoriylarning asl o'y fikrlarini bilish edi. Ya'ni qiyinchiliklar sabab ansoriylar xavotirga tushib qolganlari yo'qmi? Agar ular xavotirda tushib qolgan bo'lsalar, ularning ko'nglarini ko'tarib qo'yish lozim edi. Shu sababdan u zot sallallohu alayhi vasallam ularning javobidan xursand bo'ldilar va ularning maslahatlariga muvofiq ish tutib jangni davom etdilar. Banu Qurayza qabilasining zikr etayotib, Hazrati Mirza Bashir Ahmad sohib o'zining Sirat Xotaman Nabiyin asarida Xandaq g'ozati to'g'risida shunday yozdilar: Abu Sufyan shunday tadbir qildiki, Banu Nazir qabilasining raisi Huyaya ibn Axtga tun qorong'uligida Banu Qurayza qalalariga borib, ularning raisi Ka'b ibn Asadni o'zlariga ko'maklashish uchun ko'ndirishga ko'rsatma berdi. Chunonchi Huyay ibn Axtab fursat topib Ka'bning uyiga yetib bordi. Dastlab Ka'b uning o'zini eshitishdan voz kechdi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan bizning o'rtamizda ahdnoma bor va Muhammad sallallohu alayhi vasallam esa o'z ahdu paymoniga doim sadoqat bilan vafo qilgan. Shuning uchun men unga nisbatan xiyonatkorlik qilmayman, dedi. Ammo Huyay ibn Axtab uni ko'p qiziqtirib, yaqin orada islomning halok bo'lishiga ishontirdi. Yana u kishi islomni tog' tomiri bilan yo'q qilib yubormagungacha Makkaga qaytmaslikka ahd qilganini ta'kidlab aytganida Ka'b oxir oqibat ko'ndi. Shuningdek, Banu Qurayza kuchi ham ularning pallasiga tushganida u tomon og'irroq bosdi. Ya'ni ular oldindan ham kuchli bo'lgan edi. Yana kuchliroq bo'lishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Banu Qurayzaning ashaddiy bilgach, 2-3 marta xufiyona Hazrat Zubayr ibn al-Avam roziyallohu anhuni vaziyatni bilgani jo'natdilar. Shundan keyin rasmiy turda Aos hamda Hazraj qabilasining raislari Saad ibn Muaz, Saad ibn Uboda hamda ba'zi boshqa nufuzli sahobalarni delegatsiya qilib Banu Qurayza tomon yubordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu delegatsiyaga shunday tayinlandilar: agar qandaydir xavfli vaziyat bo'lsa, qaytib kelib uni ochiq-oydin izhor etmanglar, balki iymon ishora bilan aytib beringlar, toki odamlarda sarosimlik paydo bo'lmasin. Mazkur delegatsiya Banu Qurayzaning turar joylariga borganda, uning raisi Ka'b ibn Asad, u baxtiqaro kishi, nihoyatda takabburona yo'yisida ikkala Saad bilan uchrashdi. Ikkala Saad tomonidan ahdu paymon to'g'risida zikr etilganda,
u va uning qabilasi kishilari, ketaveringlar, biz va Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'rtasida hech qanday shartnoma yo'q, deya qo'pol gapirishdi. Bu so'zlarni eshitgach, sahobalardan iborat bu delegatsiya u yerdan turib ketib qolishdi. Saad ibn Muaz va Saad ibn Uboda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam huzurida hozir bo'lib, vaziyatdan munosib yo'sinda xabardor qilishdi. Qisqasi, ular bilan jang davom etdi. Banu Qurayz g'ozati paytida Hazrat Saad ibn Uboda bir necha tuyalarga xurmolarni ortib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hamda musulmonlarning ozuqasi uchun jo'natgan edi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xurmo naqdar yaxshi taom dedilar. Mutto g'ozati 8-hijriy yilining Jamadul Ula oyida bo'lib o'tgan. Bu jangda Hazrat Zayd shahid bo'lganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam uning oila a'zolari oldiga ta'ziya bildirgani tashrif buyurgan edilar. Uning qizi yuzidan yig'lash belgilarini namoyon bo'layotgani edi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'zlaridan ham yosh oqa boshladi. Hazrat Zayd ibn Ubada dedi: "Ya Rasululloh, bu nimasi? Sizning ko'zlaringizdan yosh oqyapti." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ada shuqul habib ilal habib", ya'ni bir mahbubga bo'lgan muhabbat ko'z yoshidir. Sahih Buxoriyda Hishom ibn Urva o'z otasidan rivoyat qilib shunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkani fath etish uchun yo'lga chiqqanlarida Qurayshga xabar yetdi. Shunda Quraysh Abu Sufyan, Hakim ibn Huzam va Budayl ibn Varqonni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning rejasi haqida hech qancha yurmay Zahron vodiysiga yaqinlashib qoldilar. Zahron vodiysi Makkaga yaqin bir joy bo'lib, unda ko'p buloqlar hamda xurmo bog'lari bor edi. Bu joy Makkadan 5 mil masofada joylashgan. Ular u yerga yetib borishganda behisob alangalarni ko'rdilar. Bu alangalar haj paytida Arofatda bo'ladigan alangalarga o'xshar edi. Abu Sufyan bu alangalarni Arofat alangalar singari sezdi. Ayl ibn Varqo bu alangalar Banu Amr, ya'ni Xuza qabilasinikiga o'xshaydi dedi. Abu Sufyan Amr qabilasining soni ozdir dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'riqchilaridan ayrimlari ularni ko'rib qolishdi. Ularni ushlab u zotning oldilariga olib keldilar. Shunda Abu Sufyan islomga kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makka sari qo'zg'alar ekanlar, Abbosga shunday dedilar: Abu Sufyanni vodiyning bir joyida ushlab tur, toki Allohning lashkarlari o'tayotganda ularni ko'rib qo'ysin. Abbos dedi. Borib o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurgan joyda vodiyning tor joyida Abu Sufyanni ushlab turdi. Qabilalar o'z bayroqlarini ko'targan holda o'ta boshladilar. Har bir qabila o'tar ekan, Abu Sufyan: "Ey Abbos, bular kim?" deb so'rar edi. Abbos unga: "Bu G'affor qabilasining kishilaridir", deb javob qaytardi. Abu Sufyan: "G'affor bilan nima aloqa bor?" dedi. So'ngra Juhayna qabilasi kishilari o'tganida Abu Sufyan yana shunday savol berdi. O'shanday javob oldi. Saad ibn Huzaym qabilasi o'tganda oldingidek savol bu javob bo'ldi. So'ngra Sulaym qabilasi o'tganida u yana o'sha savolni takrorladi. Nihoyat Abu Sufyan hech qachon ko'rmagan bir lashkar keldi. Abu Sufyan: "Bular kimlar?" deb so'raganida Hazrat Abbos: "Bular ansoriylardir. Ularning sardori bayroq sohibi Saad ibn Ubodadir", dedi. Hazrat Saad ibn Uboda baland ovozda: "Abu Sufyan, bugun Barto kuni, bugun Ka'bada ham jang joiz bo'ladi", dedi. Abu Sufyan dedi: "Qirg'in Bartoning bu kuni naqadar yaxshi bo'lar edi. Agar ko'rishishga fursat topilganda edi, ya'ni men ham ikkinchi tomonda
bo'lganimda zo'r bo'lar edi, ammo men endi islomni qabul qilganman. Shundan so'ng yana bir lashkar keldi. Bu barcha lashkarlardan kichikroq edi. Bu lashkarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va u zot sallallohu alayhi vasallamning muhojir lashkarlari bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bayroqlari Hazrati Zubayr ibn al-Avomda bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Sufyan oldidan o'tganlarida u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga siz Sa'd ibn Ubadani nima deganini bildingizmi dedi. Shunda so'ng Abu Sufyan Hazrat Sa'd aytgan so'zlarni takrorladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'q, balki bu kun rahmat kunidir. Bu kun Alloh taolo Ka'bani muazzim qiladi dedilar. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ka'bani po'shini soldilar. Bu voqeani Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu biroz batafsil qayd etganlar. U zot roziyallohu anhu shunday yozadilar: Lashkar Makka tomon jo'naganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abbosga siz yo'lning biror burchagida Abu Sufyan va uning sheriklarini tutib turing, toki ular islomiy lashkarlar hamda uning fidoyiliklarini ko'rib olsinlar deb buyurdilar. Hazrat Abbos buyruqni bajardi. Abu Sufyan hamda uning sheriklari oldidan ketma-ket arab qabilalari o'ta boshladi. Makkaliklar bu qabilalar bizga ko'maklashadi deb o'yladilar. Ular barchasi bugun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga edi. Ammo bugun ular munofiqlik bayrog'ini xilpiratmay, islom bayrog'ini xilpirayotgan edilar. Ular o'z og'izlaridan Alloh taolo tavhidini e'lon qilayotgan edilar. Ular makkaliklar kandek Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jonlarini olish uchun qadam bosishmayotgan edilar. Aksincha, ular Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun o'z qonining oxirgi tomchisini ham oqizish uchun shay edilar. Ularning xohish istagi yakka yagona Alloh taoloning tavhidi hamda targ'ibotini dunyoda taraqqiyoti uchun bir lashkar ketidan ikkinchi lashkar o'tayotgan edi. Shu asnoda Ashja qabilasi lashkari u yerdan o'tdi. Islomning muhabbati hamda u uchun qurbonlik qilish jo'shqinligi ularning yuzlaridan ko'rinmoqda edi. Ularning narelaridan oshkor bo'layotgan edi. Abu Sufyan Hazrat Abbosdan ularning kim ekanligini so'radi. Hazrat Abbos bu Ashja qabilasi deb javob berdi. Abu Sufyan hayratlanib Hazrat Abbosning yuziga qarab turdi. Yana shunday dedi: butun Arabistonda bularga qaraganda Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hech kim ashaddiy dushman emas edi. Hazrat Abbos shunday dedi: bu Alloh taoloning fazl marhamatidir. U xohlaganda ularning qalblariga islomga nisbatan muhabbatni solib qo'yadi. Eng oxirida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muhojir va ansoriylar lashkarini olib o'tdilar. Ularning soni 2000 dan ziyod edi. Ular boshidan oyoqqacha zirhlarni kiyib olgan edilar. Va nihoyat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muhojir va ansoriylardan iborat guruh bilan o'tganlarida temir dublug'a kiyib olganlaridan faqat ko'zlari ko'rinar edi. Xolos. Hazrati Umar ularning saflarini rostlab ketayotgan edilar. Yana sokin qadam tashlaganlar toki saflar buzilmasin dedi. Islomni qabul qilgan eski fidoyiliklarning shijoatlari va jo'shqinliklari ularning yuzlaridan ko'rinib turar edi. Abu Sufyan Abbosdan subhanalloh, ey Abbos, ana ular kimlar? dedi. Shunda Abbos, ana u kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdirlar. Muhojirlar bilan ansoriylar ichida kelyaptilar dedi. Abu Sufyan ularga hech kimning kuchi ham qudrati ham yetmaydi. Allohga qasamki, ey Abbos, ertaga akang o'g'lining podshohligiga buyuk bo'ladi dedi. Abbos, hali ham ko'zing ochilmadimi? Bu podshohlik emas,
balki payg'ambarlikdir dedi. Shunda Abu Sufyan ha xuddi shunday dedi. Bu lashkar Abu Sufyan oldidan o'tayotganida ansoriylar qo'mondoni Sa'd ibn Ubada Abu Sufyanga qarab, bugun Alloh taolo qilichi kuchi bilan Makkaga kirishni halol qildi. Bugun Qurayshlilar rasvo qilinadi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Sufyan oldidan o'tayotganlarida, "Ya Rasululloh, siz o'z qavmingizni qatl etishga ruxsat berib qo'ydingizmi?" Hozirdanoq ansoriylar raisi Sa'd ibn Ubada hamda uning sheriklari baland ovoz bilan, "Bugun qirg'in barot bo'ladi. Bugun Makkaning hurmat ehtiromi ham bizni jangdan to'xtata olmaydi. Biz Qurayshliklarni rasvo qilamiz" deganini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytib berdi. Yana shunday dedi: "Ya Rasululloh, siz dunyoda eng solih, eng rahimli va eng ko'p silai rahm qilguvchi insondirsiz. Siz bugun o'z qavmingiz zulmlarini unutib yubormaysizmi?" Abu Sufyanning bu shikoyati hamda iltijosini eshitib, Makka ko'chalarida kaltak yegan, o'z uylaridan haydab chiqarilgan, o'z mol-mulklaridan mahrum qilingan muhojirlarning qalblari ham yumshab qoldi. Ularning qalblarida ham makkaliklarga nisbatan rahm paydo bo'lib, ular dedilar: "Ya Rasululloh, ansoriylar makkaliklarning zulm qilgan voqealarini eshitganlari bois Quraysh bilan qanday muomalada bo'lishlarini bilamiz." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Abu Sufyan Sa'd noto'g'ri dedi. Bu kun rahm kunidir. Bu kun Alloh taolo Quraysh hamda xona Ka'bani e'zozlaydi." So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kishini Sa'd tomon jo'natib, "O'z bayrog'ingizni o'g'lingiz Qaysga berib qo'ying. U sizning o'rningizga ansoriylar qo'mondoni bo'ladi" deb buyurdilar. Shunday qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam undan bayroqni olib o'g'liga berib, makkaliklarning qalbini yupatdilar. Ansoriylar qalblariga ozor yetishidan ham saqlandilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Sa'dning o'g'li Qaysga to'liq ishonar edilar. Qays o'ta oliyjanob yigit edi. Hazrati Muslih Mavud uning oliyjanobliklarini qayd etib dedilar: "Tarix kitoblarida qayd etilishicha, Qays ibn Sa'd roziyallohu anhu saxiylikda don taratgan jo'mard qishlog'idan edi. Bir kuni u kishi betob bo'ldi, lekin birodarlarining ha deganda ziyoratlarga kelavermagani u kishini taajjubga soldi. Zero Hazrati Qays o'ta saxiy kishi bo'lgani odamlarga ko'p yordam berar edi. Har bir kishiga u qiyinchilikka duch kelganda qarz berar edi. Shunda u kishiga, ular sizdan qarzdor ekanliklari uchun kelishga hijolat bo'lishmoqda deyishdi. Qays ibn Sa'd: "Hali shunaqami? Undoq bo'lsa, birodarlarni ziyoratdan to'sadigan bunday molni Alloh xor qilsin" dedi. So'ngra e'lon qiluvchini chorlab, shahar bo'ylab shunday jar solishga buyurdi: "Kimda kim Qays ibn Sa'ddan qarzdor bo'lsa, bas u undan ozoddir." O'sha kuni to qosh qoragungacha ziyoratchilarning azbaroyi ko'payib ketganligi bois Qays ibn Sa'dning uyining ostonasi sinib ketdi. Hunayn g'ozoti Havzan g'ozoti deb ham ataladi. Hunayn Makka va Toyf o'rtasida joylashgan bo'lib, Makkadan 30 mil uzoqlikdagi bir darradir. Hunayn g'ozoti 8-hijriy yilining Shavval oyida Makka fath etilgandan so'ng bo'lib o'tgan. Bu jangda qo'lga kiritilgan o'ljani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muhojirlarga taqsimlab berganlar. Ansoriylarga bu narsa ularning qalblariga biroz og'ir botgan. Bu haqida Musnad Ahmad ibn Hanbalda batafsil bir rivoyat qayd etiladi. Hazrati Abu Said Xudriydan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qurayshlar hamda boshqa arab qabilalariga o'ljalarni taqsimlab berilganlarida
Ansoriylarga undan hech narsa tegmagan. Bu narsa Ansoriylarning qalblariga biroz og'ir botgan. Ular bu haqda bir-biri bilan shivirlasha boshladi. Hattoki ulardan biri Allohga qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z qavmlarini topib oldilar, bizni esa unutib yubordilar dedi. Bu holatlarning qalblaridagi ta'siri qildi. Sa'd ibn Ubada Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Ansoriylarning Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z qavmlari hamda turli arab qabilalariga o'ljani taqsimlab berib, Ansoriylarga hech narsa bermadilar deya shivirlashganini aytib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam undan: "Ey Sa'd, sen o'zing nima deysan?" deb so'raganlarida: "Ya Rasululloh, qavmim tarafdoriman" deb javob berdi va qavmimning gaplarini quvvatladim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga dedilar: "Ey Sa'd, ularni mana shu qo'rg'onga to'pla." Sa'd ularni to'pladi. Ba'zi muhojirlar ham kelib qo'shildi. Hazrat Sa'd ularga ichkariga kirishga ruxsat berdi. Yana ba'zi boshqa kishilar kelishganda Hazrat Sa'd ularning kirishlarini man etdi. Barcha ansorlar to'planganda Hazrat Sa'd Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, barcha ansorlar to'planishdi. dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular oldiga tashrif buyurib, Alloh taologa hamd va sano aytdilar. So'ngra shunday dedilar: "Ey ansorlar jamoasi, sizlardan menga qanday gaplar yetib keldi? Sizlarga o'lja tegmagani uchun mendan xafa bo'ldingizmi? Sizlar oldingizga borganimda zalolatda edingiz. Alloh sizlarni hidoyat qilmadimi? Muhtoj edingiz. Alloh boyitmadimi? Bir-biringizga dushman edingiz. Alloh sizlarni qalblaringizni ulfat qilmadimi?" Ular: "Ha, shunday, Alloh va Rasuli fazl marhamati sohibidir" deyishdi. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Menga javob bermaysizlarmi? Ya'ni men hozir aytadigan ishlarga rozi bo'lasizlarmi?" Ular: "Sizga nima deb javob beramiz, ya Rasululloh? Fazlu marhamat Allohga va Rasulga xosdir-ku" deyishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Allohga qasamki, agar xohlasangiz siz bizning oldimizga borganingizda gaplaringizni hamma yolg'onga chiqargan holda edingiz. Biz esa tasdiqladik. Yordamsiz edingiz, biz yordam berdik. Quvg'inda edingiz, biz joy berdik. Muhtoj edingiz, biz o'z bag'rimizga oldik deyishingiz mumkin. Shunday desangiz ham rost aytgan bo'lardingiz. Boshqalar ham sizlarni tasdiqlaydi. Ey ansorlar jamoasi, bir qavmga islomga kirish uchun arzimas dunyo matosini berganimga va sizlarning e'tiqodingizga ishonganimga xafa bo'ldingizmi? Ey ansorlar jamoasi, odamlar tuya qo'ylar bilan ketishsa-yu, sizlar uylaringizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ketsangiz rozi emasmisiz? So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar hijrat bo'lmaganda ansorlardan biri bo'lgan bo'lardimi? Agar odamlar tog' orasidagi bir yo'lga yursa, ansorlar boshqasiga yursa, men albatta ansorlar bilan birga bo'lardim. Yo Alloh, ansorlarning farzandlarini, ansorlar farzandlarining farzandlarini rahm qilgin." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam gaplarini tugatmasdan ansorlar qattiq yig'lab yuborishdi. Hatto soqollari ko'z yoshlaridan ho'l bo'lib ketdi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizning ulushimizga tekkanlariga rozimiz dedilar. Ya'ni siz taqsimlab bergan narsalarga rozimiz. Siz biz uchun yetarlisiz. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytib ketdilar va odamlar ham tarqalib ketishdi. Hajjatul vido uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinadan yo'lga chiqib haj maqomiga yetganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulovlari yo'qolib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
va Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhudan birgina ulov bor edi. Bu ulov Hazrat Abu Bakrning qo'lida edi. Tun payti u yerda yo'qolib qolgan Hazrat Safon ibn Muttal karvonining eng orqasidagi edi. U yo'qolgan tuyani olib keldi. Unda barcha ortiladigan narsalar ham mavjud edi. Hazrat Sa'd ibn Ubada tuyaning yo'qolganini eshitib, o'z o'g'li Qays bilan keldi. Ularda bitta tuya bo'lib, unga yo'l anjomlari ortilgan edi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlarida hozir bo'ldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha payt o'z hovlilari eshigida turgan edilar. Hazrat Sa'd kelgani qadar yo'qolgan tuya ham topilib qolgan edi. Hazrat Sa'd shunday dedi: "Ya Rasululloh, biz yuk ortilgan tuyangizni yo'qolib qolganini eshitdik. Siz uning o'rniga bu tuyani olinglar." Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Alloh taolo u ulovni bizga qaytarib berdi. Sizlar o'z ulovingizni qaytib olib ketinglar. Alloh taolo sizlarga baraka bersin." Usama ibn Zayd roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qizlari Zaynab: "O'g'lim jon taslim qilay deyapti. Ota tezroq kelingiz", deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga odam yubordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam esa bunga javoban salom aytib, farzand beradigan ham Alloh, uni qaytib oladigan ham Alloh. Allohning dargohida ularning umri aniq belgilab qo'yilgandir. O'ziga Allohdan sabr va qanoat tilab, uning irodasiga bo'ysuning, deb aytib yubordilar. Qizlari: "Otam albatta kelsinlar", deb yana odam yubordilar. Bu gapni eshitib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rinlaridan turdilar. U zot bilan birga Sa'd ibn Uboda, Muoz ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b, Zayd ibn Sobit va bir qancha kishilar ham turib yo'lga tushdilar. Yetib borishgach Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bolani uzatishdi. Bola g'arg'arada jon berish vaqtidagi holatda edi. Nazarimda bola suvi yo'q meshdek ko'ringanu jon tastidan chiqib ketayin deb turgandek edi. Buni ko'rib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muborak ikki ko'zlaridan duvalib yosh oqdi. Shunda Sa'd: "Ya Rasululloh, bu nimasi?" dedi. "Bu ko'z yosh Alloh taoloning bandalari qalbiga solgan rahmatdir. Alloh taolo rahmdil bandalariga rahm qiladi", dedilar. Ya'ni hissiyotga berilgan holatda Alloh taoloning fazl marhamatidir. Hazrat Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu deydi: Hazrat Sa'd ibn Ubada qandaydir kasallikka chalinganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdurrahman ibn Avf, Hazrat Sa'd ibn Ubada, Vaqqos va Abdulloh ibn Mus'ad o'zlari bilan birga olib uni yo'qlagani bordilar. U zot sallallohu alayhi vasallam u yerga yetib borganlarida qarasalar uydagilari uning atrofida to'planishgan edi. U zot sallallohu alayhi vasallam: "U vafot etdimi?" deb so'radilar. Ular: "Yo'q ya Rasululloh, u vafot etmadi", dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga yaqin borib ahvolini ko'rgach yig'lay boshladilar. Odamlar ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yig'layotganlarini ko'rib yig'lay boshladi. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Eshitganlar, Alloh taolo ko'zdan chiqqan yosh va qalbning g'am alam chekishi tufayli azob bermaydi, balki bu sababli Alloh taolo jazolaydi yo rahm qiladi", deb aytib, u zot sallallohu alayhi vasallam o'z tillari tomon ishora qildilar. O'lgan kishiga ham uydagilari tomonidan dod voydod solish sababli azob beriladi. Dod voy solish noto'g'ridir. Ehtimol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning ahvolini ko'rib yo duo qilayotib yig'laganlar, ammo boshqalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oxirgi nafas olayotganini ko'rib yig'lamoqdalar deb tushunishgan bo'lsa kerak. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga: "Yig'lash man etilmagan hamda noto'g'ri emas.
ammo inson Alloh taoloning qazo va qadari oshkor bo'lganida norozi bo'lishi yomondir deb tushuntirdilar. Demak, ko'z yoshlari Alloh taoloning roziligini istagan holda chiqsa, uning rahmini tortadi. Agar norozi bo'lib chiqsa va dodvoy solsa, unda inson jazolanadi. Qisqasi, Hazrat Sa'd ibn Ubada u payt vafot etmagan, ammo u payt o'ta qattiq betob edi. Hazrat Abdulloh ibn Umardan rivoyat qilinadi. U deydi: biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida o'tirgan edik. Ansorlardan bir kishi u zot sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib salom berib, orqasiga o'girildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: ey ansoriy birodarim, mening birodarim Sa'd ibn Ubadaning ahvoli qanday? U tuzuk deb javob qaytardi. U zot sallallohu alayhi vasallam: sizlardan kimlar uni ziyorat qilgani bordi deb so'radilar. Biz u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'rnimizdan turib oldik. Biz 10 tadan ko'p kishi edik. Biz poybazalimizni ham, mahsini ham kiymadik, na do'ppilarni kiydik. Ya'ni shoshilib u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga chiqdik. Biz piyoda Hazrat Sa'd ibn Uboda oldiga bordik. Uning atrofida odamlar to'planishgan edi. Ularning barchasi orqasiga sarildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va u zot sahobalar unga yaqin kelishdi. Bu rivoyat Sahih Muslimda qayd etilgan. Hazrati Jabir ibn Abdulloh ibn Harmadan rivoyat qilinadi. Mening otam menga harira tayyorlashini buyurdi. Harira mashhur taom bo'lib, uni va sutdan tayyorlanadi. Men otamning ko'rsatmasi binoan u harirani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga olib bordim. U zot sallallohu alayhi vasallam o'sha payt uyda edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: Jabir, bu go'shtmi deb so'radilar. Men: yo'q yo Rasululloh, bu hariradir. Men uni otam buyrug'iga binoan tayyorlaganman. Otam menga buyurganda uni sizning huzuringizga olib keldim dedim. So'ngra men otam oldiga qaytib ketdim. Otam mendan: sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdingmi deb so'raganda, ha deb javob qaytardim. Otam: u zot sallallohu alayhi vasallamning nima dedilar deb so'radi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mendan: ey Jabir, bu go'shtmi deb so'raganlarini aytdim. Otam buni eshitib: ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning go'sht yegilari kelayotgandir dedi. Otam echkini so'yib, qovurib, menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berib kelishni buyurdi. Hazrati Jabir deydi: men boyagi qovurilgan echkini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berib keldim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Alloh taolo ansoriylarga biz tomonimizdan yaxshi ajr bersin. Ayniqsa Abdulloh ibn Amr ibn Harom va Sa'd ibn Ubodaga. Hazrati Abu Usayddan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Ansor xonadonining eng yaxshi Banu Najjar, so'ng Banu Abdul Shahl, Banu Haris va Banu Hazraj, so'ng Banu Saiddir. Ansoriylarning har bir xonadonida xayr bordir. Buni eshitib Hazrat Sa'd ibn Ubada dedi: ular islomda yuksak o'rinni tutar edilar. Shuning uchun mening fikrimcha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni bizdan ustun tutdilar. Shunda Hazrat Sa'dga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: sizlarga ham afzallik berilgan deb aytdi. Hazrat Abu Usayd Ansori guvohlik berib shunday dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Ansor xonadonining eng yaxshisi Banu Najjar, so'ng Banu Abdul Shahl, Banu Haris va Banu Hazraj, so'ng Banu Saiddir. Ansoriylarning har bir xonadonida xayr bordir. Rivoyatchi Abu Salma deydi. Hazrat Abu Usayd menga men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bu rivoyat naql etganim uchun tanqid qilinaman. Noto'g'ri aytganimda albatta o'z qalban Banu Saiddan boshlardim dedi. Bu gap Hazrat Sa'd ibn Ubodaga yetganida unga og'ir botdi. U dedi: biz orqaga suralib
to'rtdan oxirgisi bo'ldik. Hazrat Saad dedi: men uchun eshakni egallab qo'yilganlar, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga boraman. Uning jiyani Sahal Hazrat Saadga dedi: siz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan tartibni yo'qqa chiqarish uchun u zot sollallohu alayhi vasallam huzurlariga ketyapsizmi? Vaholanki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yaxshiroq biladilar. Siz uchun to'rttadan biri bo'lishingiz kifoya qilmaydimi? Chunonchi u o'z irodasidan qaytib, Alloh va uning payg'ambari eng yaxshi biladilar, dedi. Shundan so'ng o'z eshagidan egarini yechishga buyurdi. Bu rivoyat Sahih Muslimda qayd etilgan. Hishom ibn Urva o'z otasidan rivoyat qilib shunday dedi: Hazrat Saad ibn Ubada shunday duo qilar edi: ey Alloh, meni maqtovga loyiq qilgin, meni sharafli va oliyjanob qilgin. Sharaf hamda oliyjanoblik ezgu ishlarsiz qoyim bo'lmaydi. Sharaf hamda oliyjanoblik yomon ishlardan topilmaydi. Ey Alloh, men uchun kam mol davlat munosib emas. Men u bilan tuzukroq hayot kechira olmayman. Qisqasi, bu Hazrat Saadning duo qilishi uslubi edi. Sahih Muslimda yana bir rivoyat mavjud. Hazrat Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. U deydi: Saad ibn Ubada roziyallohu anhu: ya Rasululloh, agar men xotinim bilan begona erkakni ko'rsam, 4 ta guvoh keltirmagunimcha unga qo'l tekkizmaymanmi? deb so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ha dedilar. Hazrat Saad dedi: aslo hech ham. Sizni haq bilan yuborgan zotga qasamki, men eng birinchi qilich bilan qaror chiqarib qo'yaman. Ya'ni hech qanday guvoh izlamayman. Uni qatl etib qo'yaman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: raisingiz nima deb aytmoqda? U o'ta rashkchi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana dedilar: men unga ko'ra ham rashkchiroqman va Alloh taolo menga ko'ra ham rashkchiroqdir. Bu voqeaga tegishli Sahih Muslimda yana bir rivoyat qayd etiladi. Hazrati Mug'ayr ibn Shuboda rivoyat qiladi. Hazrat Sa'd ibn Ubada roziyallohu anhu: yo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, agar xotinim bilan begona erkakni ko'rsam, uni qilichimning tig'ida o'tkazar edim, dedi. Bu gap Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yetganida u zot sollallohu alayhi vasallam dedilar: Sa'dning rashqidan ajablanasizlarmi? Men undan ko'ra rashkchiroqman. Alloh taolo mendan ko'ra rashkchiroqdir. Alloh taolo o'z rashqi sabab buzuqliklarni oshkorasidan ham, pinxonasidan ham man etgan. Alloh taolodan ko'ra hech kim rashkchiroq emas. Alloh taolodan ham ko'ra ko'proq uzrni yoqtirguvchi hech kim emas. Ya'ni Alloh taolodan ham ko'ra ko'proq rashkchi hech kim emas. Alloh taolo kechirimni hamda tavbani yoqtirganchalik hech kim yoqtirmaydi. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambarni bashorat berguvchi hamda ogohlantirguvchi etib yuborgan. Alloh taolodan ham ko'ra hech kim maqtovni yoqtirmaydi. Shu sababdan Alloh taolo bandalariga jannatni va'da qilgan. Alloh taoloni maqtash yomonliklardan saqlanishdir. Natijada Alloh taolo jannatni va'da qilgan. Alloh taolo insondek jazolashdan shoshilmaydi. Tavba qilguvchini kechiradi. Yana unga fazl marhamat ato etadi. Demak, Alloh taoloning qonun qoidalarini buzmay unga bo'ysunib turinglar. Musnad Ahmad ibn Hanbalda bir rivoyat qayd etilgan. Hazrat Sa'd ibn Ubada deydi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga falon qabilaning sadaqalariga nazoratchilik qiling, ammo ehtiyot bo'ling. Qiyomat kuni o'z yelkangizda qattiq ko'kirayotgan yosh tuyani ortib kelmang, deya marhamat qildilar. Shunda men: yo Rasululloh, bu mas'uliyatni biror boshqa kishiga topshirib qo'yishingizni iltimos qilaman, dedi. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga bu ishni topshirmadilar. Ya'ni nazoratchilik topshirilgandan so'ng adolat bilan ish tutish kerak bo'ladi.
xiyonat qilmaslik kerak bo'ladi. Zero bu ishlar katta gunohdir. Inson bu ishlar uchun qiyomat kuni so'roqqa tutiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davralarida 6 ta ansoriy Qur'oni Karimni jamlagan edi. Ular jumlasidan Sa'd ibn Ubada ham bor edi. Hazrat Muslim Mav'ud roziyallohu anhu ansoriylarning Qur'onni yoddan bilgan mashhur kishilarning quyidagi nomlarini yozganlar: Uboda ibn Samit, Muaz, Mamja ibn Xorisa, Fuzalu ibn Ubayd, Maslama ibn Muhallad, Abu Dardo, Abu Zayd, Zayd ibn Sobit, Ubay ibn Ka'b, Sa'd ibn Uboda va Ummi Varqa. Tarixdan ko'pgina sahobalarning Qur'onni yoddan bilganlari isbotlanadi. Hazrat Sa'd haqida biroz zikr yana qoldi. Xudo xohlasa uni kelgusida bayon etaman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.